Ular juda yaxshi rivojlangan. O'zlarining turli xil promotionlari bor. Shunday ekan ulardan jiddiy qarshilik kuta olamiz. Demoqchimanki, bu oson jang bo'lmaydi Humoyun uchun. Qolaversa, uning debyut jangi bu yo'nalishda. Рефери, стоп! Рефери! Azizlar, demak biz davom etamiz. Bizni Zo'r TV telekanalining YouTube kanalida hamda Sportus o'z kanalining YouTube kanallarida bevosita tomosha qilasiz. Soat 20:00 da esa bevosita Zo'r TV telekanali orqali jonli efirda bizning his hayajonimiz bilan o'rtoqlashishingiz mumkin va biz davom etamiz. Jang boshlandi. Birinchi raund, qadrli do'stlar. Darhol ring markazi ham yurtimiz qo'lida egallab oldi ring markazini. Ajoyib zarba, lekin biroz Tarif ketil ojiza, Ma'ruf xo'ja. Aylanma zarbaning ajoyib ko'rinishi. Yerga uchga deb qo'yadi bu zarbani. Bunday zarbalar qirollari juda ko'p bo'lgan O'zbekiston yakkakurash tarixida. Yuqorida ta'kidlab o'tdik, Murod ham To'rayev. Undan avval esa marhum Shavkat O'roqovdan shunday kuchli zarbalar ne kuzatar edik uning faoliyatida. Mana Ma'ruf hoca. Birinchi raundda yoq jang yakunlandi. Qanchalik vazn yuqori bo'lgan sari shunday muddatidan avval yak janglar yakunlanaveradi, chunki zarbalar zalvorli, salmoqli bo'ladi. Tabriklaymiz Humoyunni tezkor g'alaba bilan. Mana raqs. Mana bizda ham bor. Chiroyli raqs ijro etadigan sportchilarimiz. Humoyunning burchagida yana bir MMA jangchimiz Ramazon Temirov hamda Suhrob Tagiyev o'z vaqtida jahon chempioni bo'la olgan aynan kickbox muay thai yo'nalishi bo'yicha